Hammaga salom. Bugun biz 999 ta TNTni portlatamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda 999 ta TNT bor. Mana tagi ham to'liq. Mana hop, va u TNTlarni ichida ham TNTlar bor. Xo'p, endi buni portlatamiz. Tayyor qilib portlasa bo'ldi. Nima bu endi? Portlayapti. Minecraftga nima bo'lyapti? Shiftga qamalib ham qiyin bo'lyapti hattoki. Voy! Hozir nimadir qilish kerak. Hatto qarash ham uyoqqa borishim kerak shunda qotmasdi. Orqaroqqa boraylik. Hop, orqaroqqa, voy. TNTni portlatish nima keragi bor edi-ya? Mayli. Hop, portlatamiz. Qani. Bu yoqqa boramiz. Bo'ldi. Otish tugadi, endi boraylikchi. Mana. Mayli, qolmabdi. Mayli, unda siz kanalga obuna bo'ling va hammaga rahmat. Xayr, salomat bo'ling.